bir katta kino maktabi bizda bor. Aynan shu narsani o'sha urf-odatlarni, o'sha maktabni yana tiklash va o'zbek kinosini yana rivojlantirish bizni o'sha kinochilarni oliy maqsadi. Albatta, kino orqali ezgulikni, kino orqali yaxshilikni tomoshabinga yetkazish. Ayni kunlarda Rossiyada o'zbek kinosi kunlari bo'lib o'tmoqda. 1-oktyabr kuni Moskvada boshlangan festival 5-oktyabrda Qozon shahrida yakunlanadi. O'zbek kino milliy agentligi Rossiyada o'zbek kinematografiyasini ommalashtirish, mamlakatlar o'rtasida madaniy aloqalar va do'stona munosabatlarni mustahkamlashni o'z oldiga maqsad qilgan. Rossiya Federatsiyasi Madaniyat vazirligi va O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan kino kunlarining ochilish marosimida ikki davlat rasmiylari va taniqli kinoijodkorlar ishtirok etdi. O'zbek kino milliy agentligi bosh direktori Firdavs Abduxoliqov turli yillarda yaratilgan va ayni paytda Rossiyaning Gosfilm fondida saqlanayotgan o'zbek filmlarini qaytarish bo'yicha muzokaralar olib borilishini bildirdi. Kino kunlari doirasida o'zbek kino va Rossiyaning yirik kino kompaniyalari o'rtasida qo'shma kino loyihalarini tashkil etish bo'yicha memorandumlar imzolandi. O'zbekiston delegatsiyasi Rossiya davlat kinematografiya instituti va Mosfilmda bo'lishdi. 5 kun davomida Moskva kinochilar uyida o'zbek hujjatli va badiiy filmlari namoyish etildi. Ular orasida Anapa shahrida bo'lib o'tgan Kinoshow festivalining bosh sovrinini qo'lga kiritgan rejissyor Ulug'bek Hamdamovning Issiq non filmi ham bor. 21 sentyabr kuni O'zbekiston Milliy kino qo'mitasi mazkur filmni Oskar mukofotiga nomzod sifatida rasman e'lon qilgan. BBC O'zbek xizmati kino kunlarining o'zbekistonlik ishtirokchilarini suhbatga tortdi. Davlatimiz rahbari kinoga impuls beryaptilar. Mana shu narsaga juda xursandman. Agar u kishi ahamiyatsiz bo'lganlarida, ma'lumki kino qanday bo'lsa shunday yotaverardi. To'g'ri, bo'lardi. Kino bormi bor, lekin kino bormi bor bo'lish kerak emas. Kinoning o'zini shu nima deydi, bir mustahkam o'rni bo'lish kerak. Jamiyatda ongida, jamiyat tafakkurida, ijtimoiy hayotida kinoning bevosita o'rni bo'lish kerak. Chunki kino, ma'lumki bu eng kuchli san'at turi deb hisoblayman. Chunki uning ichiga bir necha san'at turlari kiradi. O'sha bir necha san'at turlarini tasviriy yechim orqali kino yetkazib beradi. O'shanga ham kino san'ati bu boshqacha san'at va kino san'atining dunyodagi o'rni ham, dunyodagi mashhurligi ham, misol uchun boshqa sport ustalari xafa bo'lmasinmi, sportda misol uchun futbol bo'lsa, ma'lumki san'atlar orasida eng yuqori pog'onada turadigan bu menimcha kino bo'lsa kerak. Chunki kinoning ichida musiqa ham bor, kinoning ichida tasviriy madida bir rassomlarni ishi bor. Kinoning ichida yozuvchilarni, mana bir necha mashhur soha turlarini o'z ichiga oladigan o'shani tasviriy yechim orqali ifodasini ko'rsatib beruvchi san'at turi hisoblanadi. Bugun juda ham Mosfilm bilan yaxshi hamkorlik to'g'risidagi shartnomalarga qo'l qo'yildi. Va GIK'ga borib keldim. GIK'ga o'zimizni talabalarimizni yuborib, u yerda tahsil olib va yanada o'zimni ilmini, bilimini oshirishga bir imkon yaratishga muvaffaq bo'lmayapti, xudo xolisa. Beshikdan qabrgacha ilm izlagan deydi. O'shanga qanchalik insonni o'zi ilmga chanqoq bo'lsa va qilayotgan ishi o'sha darajada bo'ladi. Menimcha aynan hozirgi yoshlarimiz bilimini yanada oshirib, o'z ustida ishlasa, bu albatta shunchaki oddiy bir umumiy gaplarga o'xshab qolishi mumkin. Lekin zamirida bir narsa borki, o'sha boya takror aytaman, ilm hammasi bilimdir. Qanchalik ko'p bilim olsa, aynan o'sha juda ham bir katta tarixga, boy kino tarixiga ega bo'lgan filmlarimizni o'sha darajadagi filmlarimizga yetadigan yanada yangi filmlar yaratilishiga ishonchimiz katta. Bilasizmi, oldingi mana Shuhrat Abbos, hamma bizani ustoz rejissyorlar
shuhrat abbos rejissor bo'lsa operator aynan vikki bitirgan yoki bo'lmasam o'zlari vikki bitirgan yoki bo'lmasam boshqa institutda o'zidan katta tajriba bor inson xudojnik yoki bo'lmasam operatorlar bilan birga ishlashgan hozir kunda albatta bir dunyo tajribasi o'zbek kinosiga har xil realni yetishmaydi men o'ylaymanki albatta biz o'qib yanada davom etsak men o'ylayman kino rivojlanishi katta hissa qildi siz aytgan savolingizga bir juda ham katta javob oldin hamma juda ham ko'plar aynan Moskvada o'qiganmiz ana ijodkorlarimiz siz bilgan biz bilgan ustoz ijodkorlar oldingilar o'zimizda ham juda ham siz agar bilgan bo'lsa O'zbekiston san'at instituti rejissyorlik fakulteti yoki operatorlik xudojnik fakulteti ochilganida juda ham ko'p 2-chi jahon urushidan kelgan aynan kinematografiya sohasida tajribali ustozlar O'zbekistonga kelib dars o'tishni boshlashgan. Men o'ylayman, ana o'sha davrda bizani haqiqiy ijodkorlarimiz juda ham katta bilimga ega bo'lishgan. Mablag'ga bog'liq kinolar bor. Lekin bemablag' kino ochsam bo'ladigan kinolar ham bor. Shuning uchun biroq bahona topadi, mablag' yo'q deydi. Biroq haqiqiy kino o'zbek xalqi to'g'risida kino qilaman desa agar o'sha bir so'm pulga ham kino qilish mumkin biz hali bundanda so'raylik bundanda baquvvat zabardast badiiy tomonlardan texnik tomondan baquvvat film olishga qo'limiz yetadi buni olamiz mana o'tgan yili yaponlar bilan sherikchilikda film olindi hindlar bilan sherikchilikda film olindi qirg'izlar bilan sherikchilikda film olindi o'ylaymanki bundan buyon sherikchilik filmi ko'p bo'ladi sherikchilikdan olingan filmlar albatta ikki davlatda tomoshaga yetadi